O'zbekiston fuqarosi Rossiyada antirekord o'rnatdi. Ya'ni yurtdoshimiz 2 oy ichida 131 marta yo'l harakat qoidalarini buzgan. 36 yoshli yurtdoshimiz Hyundai Sonata mashinasida chorrahalardagi qizil chiroqni 41 marotaba kesib o'tgan. 49 marotaba esa to'xtash chizig'i orqasida harakatlangan va 40 marotaba tezlik chegarasini oshirgan. Bu qoida buzarliklar yo'llardagi kameralar tomonidan qayd etilgan. Endi u 1,5 ming dollarga yaqin jarima to'lashi kerak. Yo'l qoidasiga barcha amal qilishi shart. Yo'l qoidasining buzilishi natijasida esa Qo'qon Yaypan Isfara avtomobil yo'lida yuk avtomashinasi ishtirokida jiddiy yo'l transport hodisasi yuz berdi va bir inson bevaqt hayotdan ko'z yumdi. Soat 15:00 larda Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani hududidan o'tgan 4R154 yo'lining 28-kilometrida 1981 yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvida bo'lgan Damas avtomashinasi quvib o'tish qoidalarini buzib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqishi oqibatida qarama-qarshi tomondan harakatlanib kelayotgan Xovo rusumli yuk avtomashinasi bilan to'qnashuv sodir qilgan. Ko'rib turganingizdek, Damas avtomashinasi avtoavariya oqibatida jiddiy shikastlangan. Uning haydovchisi esa yo'l transport hodisasi natijasida Damas avtomashinasi haydovchisi hodisa joyida vafot etgan. Mavjud yo'l qoidalarini qo'pol ravishda buzilishi shunday ayanchli oqibatlarga olib kelishini unutmaylik. Yo'l qoidasi umr foydasi. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.